poytaxtimizda soat 11. Mana bu yerdan kirishni o'zgartirasiz. Qarang, shunda orqasidan qulaylik yaratiladi. Shunda mana bu joylarni bir ko'rib chiqishimiz kerak. O'ylaymanki, hozir. Hozir bo'ladi. Alo. Ha, menman. Rostanmi? Qizdingizmi? O'rtoqlar qizlik bo'lmang. Qizlik bo'lmang! Voy! Tabriklayman. Erkatoyim, shirin jon qizim. Senga boqsam quvnar ko'zlarim. Qalbi nurli beg'ubor ginam. Meni o'yla mehribon ginam. Sevinchlarga to'lar yuragim. Dada jonim desang oy qizim, bo'ylaringdan o'zim aylanay. Dunyo g'amlarini unutay. Esingdami o'sha damlar qizim, tunlar senga ertak aytardim. Ushalar ertakdagi orzular. Erkatoyim, shirin jon qizim. Har qadamda seni o'yladim. Termuli qolarding yo'limga. Yomg'ir tomchilardi ko'nglimga. Bag'rimdagi bahoriy gulim. Da seni uyg'otib o'zim. Derdim qora mayin qor yog'ar. Tun o'tar, ertak davom etar. Esingdami o'sha damlar qizim, tunlar senga ertak aytardim. Ushalar ertakdagi orzular. Oppoq qizim, jon qizginam, bo'ylaringdan o'rgilay. Ketar chog'ing kel, shu aziz boshginangni bir silay. Kel qizginam, yana bir bor o'payin peshonangdan. Rozi bo'lgin men otangdan, rozi bo'lgin onangdan. Esingdami o'sha damlar qizim, tunlar senga ertak aytardim. O'tib ketar ekan tez bu yillar. Ushalar ertakdagi orzular.